Tuxumdonlar polikistozida operatsiya qildirishga unchalik shoshmang. Videoni oxirigacha ko'ring va saqlab qoling. Avvallari tuxumdonlar polikistozi aniqlanganda laparoskopiya amaliyoti золотой стандарт hisoblangan. Ya'ni bunday holatda laparoskopiya usulida ochib, tuxumdonlar kauterizatsiyasi amalga oshirilgan. Lekin bunday holatda ko'pincha tuxumdonlarda zaxiralarni kamayishi, ya'ni follikulalar apparatini kamayib ketishiga olib kelingan. Hozirgi kunda tuxumdonlar polikistozi aniqlanganda kerakli tekshiruvlar o'tkazilib, sabablari aniqlanib, bosqichma bosqich davolash muolajalari, kerak bo'lsa stimulyatsiyalar qilinadi va bepushtlikni yengishga qaratilgan muolajalar qilinadi. Agarda davolash muolajalari o'tkazilganda ham foyda bermasa, undan keyin laparoskopiya amaliyoti bajariladi. Shunda ham faqatgina tuxumdonni qobig'i ochib qo'yiladi, ya'ni tuxumdonlar zaxirasiga tegmagan holda. Hozirgi zamonaviy tibbiyotda polikistozni davolasa bo'ladi hamda bepushtlikni birgalikda yengishimiz mumkin.